Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan Xitoy va Xitoy tili haqida gaplashamiz. Xitoy haqida batafsil gapirishga hojat yo'q. Barchamiz yaxshi bilamizki, Xitoy iqtisodiyoti bugungi kunda dunyodagi yetakchi o'rinlarni olgan gigant davlatlardan biri hisoblanadi. Ana endi tasavvur qilib ko'ring, xuddi shu gigant davlatning tilini o'rganish biz va siz uchun qanchalik foydali bo'ladi. Birinchidan, Xitoyda ta'lim olish va Xitoyda ta'lim olish ayniqsa grant asosida bepul ta'lim olish imkoniyatini beradi va ikkinchidan, Xitoy dunyodagi bir nechta xalqaro nufuzli xalqaro tashkilotlarning rasmiy ish yuritish tillaridan biri hisoblanadi. Uchinchidan esa siz Xitoyda o'zingiz xohlagan biznes faoliyatingizni yuritishingiz imkoni mavjud bo'ladi. Lekin juda ko'pchilikning tasavvurida Xitoy tili juda murakkabdir. O'rganish uchun ayrimlardan eshitishimiz mumkinki, Xitoy tilini o'rganishga 18 yil ketar degan gap-so'zlarni eshitamiz. Lekin aslida esa bunday emas. Xitoy tilini juda qisqa muddat ichida o'rganib, gaplasha olishimiz mumkin bo'ladi. Xitoy tilining qiyinchiligi ayniqsa uning yozuvida, uning iyerogliflarida deb biladi ko'pchilik, yozuvlarini, iyerogliflarini o'rganishda ko'pchilikda qiyinchilik tasavvuri shakllanadi. Lekin Xitoy iyerogliflarini o'zi yozuvini qadimdan olib kelib, qadim tarixdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, Xitoy yozuvlari piktografik yozuvlardan, ya'ni qadimdagi odamlar o'zlari ko'rgan, bilgan, ifodalab aytib bildirmoqchi bo'lgan fikrlarni rasmlar orqali ifodalashgan, ya'ni tog'lar bilan, suv yoki daryolar bilan bog'liq bo'lgan ma'nolarni tog' shaklini chizish orqali yoki suvni shaklini chizishni hayvonlar, qushlar, odamlar va hokazo har xil ko'rinishlar rasmlar orqali ifodalab berishga harakat qilishgan. Yillar, davrlar o'tib esa shu piktogrammalar shakllanib, soddalashib hozirgi eng sodda iyerogliflar ko'rinishga kelgan. Iyerogliflarni biz o'rganishda uni to'satdan qay ko'rinishda bo'lsa shu ko'rinishda qabul qilib emas, o'zining tadrijiy bosqichma-bosqich eng sodda va oson qulay usullarda o'rganamiz. Buni o'zini o'rganish uchun kalitlar deb nomlanadigan bosqichi bor, o'zining imloviy chiziqlari deb nomlanadigan bosqichi bor. Ya'ni biz uni eslab qolishimiz, to'g'ri va chiroyli yozishimiz va uni tarjimasini, ma'nosini kelib chiqish, ma'nosini to'g'ri tushunishimiz uchun o'ziga xos bir nechta usullar bo'lib, shu usullar orqali albatta o'rganamiz. Va yana Xitoy tilini boshqa tillarga nisbatan afzalliklari haqida gapiradigan bo'lsak, Xitoy tili boshqa tillardagidek murakkab grammatikaga ega emas, ya'ni unda fe'llarning o'zgarishi, shaxs son, mayl, zamon qo'shimchalari, otlarning har xil kategoriyalarda o'zgarishi kabi grammatikaga ega emas, shunchaki sodda o'zimiz xohlagan ko'rinish, o'zimiz o'z ko'rinishida qo'llay olishimiz mumkin. Agar sizga yuqoridagi ma'lumotlar qiziq bo'lgan bo'lsa, keyingi videolarda batafsil Xitoy tilini o'rganishni boshlaymiz.